هندستان. شاه و شایر زهر الدین محمد بابر قریب 5 عصر اولدن بو زمینده کتده بر سلطنت که اساس سالگنده. اما هند ملک فتخدن کوب اتمه بابر شاه وفات ایداده. تاج و تخت اغل خماینگه، قلمه ایسه قزه گل بدن بگیمگه قلده. بسم الله الرحمن الرحیم. اول فردوس مکان و جنت آشیان بلند باقلق بلگن واقعلردن نمائی که بلسنگیز یاسین دیگن بیروق بلگنده. پادشاهنین امرگه بناان نمائی که ایشتگن و خاطرمده قلگن بلسه قاغازگه چوردم. Бабарда бір мысыра барды, күлсе бар. Яр өлдір ке шерге майлы болса дейді. Бабар ижадкар айолларге бөген шын нұқтасыны көрсетады. Енді манашын арса ройапке чықып, оны қызы муаррық болды. Гүлбадан бегім шайыра сұфаты да қам танылген, лекін бізге диванлары едіп кемеген. Малым бір шерларыны, байтлары, мысыралары, башқа бір тарихи манбалады язып қалдырылгенлігіні мысал сұфатта қам келтірілген. Демек, Бабарны шах ва шайырлігі, muarrixligi, bobirnomadagi uslubning bir shogirdida emas, o'zini joni farzandi kenja qizi Gulbadanbegimda takrorlanishi, demak bu go'zal bir nima deymiz, ilhomi onlar qizida davom etishi. O'sha davrda ham, bugun ham unga olimlar hayratlanadi. Gulbadanbegim uch buyuk hukmdor. Otasi Bobur shoh, akasi Humoyun va jiyani Akbar shoh hukmronlik qilgan o'ta murakkab davrda umr guzaronlik qilganda. Hazrati Firdavs makon bu foniy dunyodan boqiy dunyoga yo'l olganlarida bu haqir 8 yoshda edi. We know a fair amount about Gulbadan. So she was Babur. Biz Gulbadan haqida ko'p narsa bilamiz. U Boburning kenja qizi edi. Бобур 1526 yil Panipat jangida g'olib chiqib, Hindistonda o'rnashar ekan, Kobulda uning amrini kutayotgan barcha oila a'zolarini chaqirtiradi va Gulbadan butun boshli oilasi bilan birga Hindistonga keladi. O'shanda u 5-6 yoshlardagi kichkina qizaloq bo'lsa kerak. Ammo u bu hodisalarni juda yaxshi xotirlaydi. Bobur Hindistonda juda qisqa muddat podshohlik qiladi va vafot etadi. Keyin Humoyun taxtga o'tiradi. او تخت بای برگن وقت بطن باشل آیله یعن کابل گه قیطه ده. همایون تخت قیطر بالده. اما که بودمه وفات ده. همایون مرزا من با ارقم دهگی پرانه قله یعنی قدیمی قله هاولستگی کتفانه زنستن یقلب حیاتتن کوز یومده. گل بدن بگیم اوزه کسی این فاجعلی علم حق ده یازگم یقم بو معلومیم است. چونکی همایون نامه دهگی واقعی لر واجه Humoyun Mirzoning o'limidan 4 yil oldin 1552-yilga kelib uzilib qolgan. Humoyundan keyin uning o'g'li Akbar taxtga chiqadi. Gulbadan begim jiyani Akbar shohning yaqin maslahat go'yiga aylanadi. Undan kelgan farmon oliyga itoat qilib, xotiralarini qog'ozga tushirarkan o'z hayotini ham qalamga olganda. It is an extraordinary work. Va bu misli ko'rilmagan ish edi. O'sha davrda u haramdagi hodisalar haqida yozgan yagona ayol bo'lgan. Gulbadan haram ichkarisiga ko'z tashlashimizga imkoniyat yaratadi. Va biz u yerdagi hayot tasavvur qilganimizdan mutlaq farqli ekanini ko'ramiz. Haram ayollari bir xonada qamalib o'tirishmagan, muntazam safar qilishgan. Ba'zan hayotlari xatar ostida qolgan, jang maydonlarida bo'lishgan, hatto asir tushishgan. Ayrimlari esa bu talotoplarda vafot etishgan. Xullas, Gulbadan yozmagunga qadar biz haram borasida hech narsa bilmaganmiz. Gulbadan begimda o'sha Humoyunnoma asari orqali biz o'sha davrdagi urf-odatlaridan, ayollarni hatto deylik oddiy bezagidagi bir halqasidan boshlab kiyim kechaklari, ularning muomalalari, marosimlar, etnografik asar ham deyishimiz mumkin-da. Va o'sha marosimlarda ayollar qanday o'tirishi, kim qayerda to'da o'tiradi, kim poygakda o'tiradi.
یاکی دیلیک بر برگه ایاللر دیم ازون ایچکی زربلاره بولاده منشه زربلارده روحی سنقلیکلرنه همایون نماده وجوده چرایل مخارت بلند تصفر لگن شنوسی بلند هم او کتاب خانگه قزق دویلاده خرمده بی بی مبارکن خرمتن جایی قوشاریده چونکه او بابردن فرزند کرمگنیده اینقصه دلدار آغاچه بگیم اونگه نسبتاً رشک اوتنه ساچب درنده بو قز آتاسان اسلوبونه سقلده حاضرم بابرشناسلر بابردگه معلوم بر فقتلرنه همایون نمانه اوقوب تمثل قلشده دلل شده من مثلا دیلیک بابر ایتاده که باغ نوروزیدن اوشا آنسیگه بر چرایلی جای ساتو والد لوگ بیک کابولیلردن دفن قلده باغ نوروزیگه عباس این همایون نمان اخسی ایرده یعنی دلال طول درلده هم او کتاب ده ایتاده که آتم مین تنگه تلا تنگه گه باغدن جای ساتو بگنده ده من اشنا قیاس لر بلن ارگنگنمز ده هم گلبدن بگیم ده نمونال حیاته اوشا قمتل نادر تاریخی همایون نمان اثاره بزرچون بوجوده کتا معنوی مادی ادبی میراسمز سابلند Gulbadan qanchalik faol va tadbirkor ayol edi. She was very active and resourceful. Gulbadan begim nihoyatda faol va tadbirkor bo'lgan. Akbar shohga maslahatlar berib turgan. Bu ayollar saltanatni qurishda faol ishtirok qilishgan. Masalan, Gulbadan begim Humoyun podshoh bo'lganida Xonzoda begim uyushtirgan ziyofat haqida yozadi. O'shanda Samarqanddan juda ko'p kitoblar, qalamlar, sovutlar keltirilgandi. Nimaiki buyuklik ramzi hisoblangan bo'lsa, barchasi Gulbadan ziyofatning har bir tafsilotiga to'xtaladi. Unda erkaklar bilan bir qatorda ayollar ham ishtirok qilganlari, tortilgan taomlar va hatto qanday musiqa o'ynalganigacha tasvirlaydi. Bunda mana Temuriylar kimlar, mana bu bizning darajamiz, mana biz Hindistonga nimalarni amalga oshirish uchun keldik degan ma'no bor edi. This is what we have come to create in Hindustan. 16. asrning talotuplarga to'la bir davrida haj ziyoratini ado etgan ham Gulbadan begim qanchalar qat'iyatli bo'lganidan dalolatdir. 1568 yilda hajga jo'natiladi. Akbar shoh tomonidan hurmat bilan birga 250 km masofani Akbar shoh birga piyoda bosadi deyishadi. 7-8 yillar ichida hajdan qaytib keladi. Buni sharafiga ham Akbar shoh Gulbadan begimda o'sha haj safarini sharafiga manbalardagi ma'lumotlarga ko'ra xalqni ma'lum bir katta kichik soliqlardan ozod qiladi. Xayrli malikada qarang. Ammo Akbar nomaning muallifi Abul Fazilga ko'ra, o'sha payt Akbar shoh saroyda boshqa din vakillari bilan o'rtada muvozanat o'rnatishga urinayotgan bo'lib, haram ayollarini hajga yollash maqbul ish emas edi. But Gulbadan and Salima Sultan Begum Ammo Gulbadan va Akbarning xotinlaridan biri Salima Sultan Begum oyoq tirab turib olishadi. Akbar shoh hech qachon haramidagi ayollarning u ammasi bo'lsin, xotini bo'lsin rayini qaytarmagan. Biroz taraddudan so'ng u safarga rozilik beradi va juda katta mablag' ajratadi. Safar 7 yil davom etadi. Ular 3 yil muqaddas Makkada qolishadi. Biz ko'p tafsilotlarni bilmaymiz, chunki Gulbadan bu haqda yozmagan. Ammo boshqa manbalarda aytilishicha, ular Makka-i Mukarramada juda ko'p xayr ehson qilishgan. Va bu misli ko'rilmagan shov-shuvga sabab bo'lgan. Minglab ziyoratchilar, tilanchilar sadaqa so'rash uchun Makkaga oqib borishgan. Chunki odamlar hech qachon bu qadar ko'p boylik, pul tarqatilganini ko'rishmagandi. Natijada Akbarga Makkadan 5 ta rasmiy maktub keladi va undan ayollarni ortga qaytarish so'raladi. Ular shaharda talo-to'pga sabab bo'lishayotgani va vaziyat bilan hisoblashib bo'lmay qolgani aytiladi. Mazkur holat bizga Gulbadanning qanchalar mustaqil, sarguzashtlarga layoqatli inson bo'lgani, Akbar esa o'zi istamasa ham bunga yo'l ochib berganini ko'rsatadi. But it shows us what kind of woman she was. Nima uchun bunday ayollar keyin sahnadan g'oyib bo'lishdi? Nima uchun ko'rinmay qolishdi? I don't think they ever actually Men ularning faoliyati ortga chekindi demagan bo'lardim. Bu ishlar davom etdi, ammo Bobur davridagi kabi ochiq e'tirof etilmaydigan bo'ldi. Aslida haram nafaqat yopilib qoldi. U haqda hatto gapirish ham man etildi.
Sabablardan biri Akbar juda ko'p Rajput ayollariga uylangani va saroyda Rajput ayonlar soni ham ortgani deyiladi. Ular haramga parda tortish g'oyalari bilan chiqa boshlashadi. Chunki Rajputlar o'z ayollarini parda ortida saqlashgan. Xullas, bu ikki madaniyat qorishdi va vaziyat shu darajaga yetdiki, ayollarga tortilgan parda borgan sari qalinlashib, orqasidagilar ko'rinmay qoldi. Ammo keyin, ayniqsa Shohjahon davrida haramdan yana parda ko'tarilganini ko'ramiz. Shohjahonning qizlari Rushanara begim, Jahonara begimlar sahnada paydo bo'lishadi. Ilmli, zukko, yuksaklarga ko'z tikkan ayollar. Jahonara begim islomiy hokim davlatlarda ham o'sha mutaassiblikning boshlanishi bilan ham bog'liq bo'lsa kerak. Mana birgina shu Zebunisoni taqdirini ko'rishimiz mumkin. Yana bunday ayollar juda ko'p. Yoki mana uzoqqa ham bormaylikda Nodira begimni fojiasiga nazar tashlaydigan bo'lsak, Nodira begimning fojiasi uni o'sha qatl etilishini o'zi qanchalar bir jaholatning bir namunasi deb aytishimiz mumkin-da. Asrlar o'sha bu ayollar nafaqat parda ortida yashirildi. Ularning nomlari tarix darsliklaridan ham tushirib qoldirildi. Ular bilan bog'liq haqiqatlar esa rivoyatlarga aylandi. Women's histories are not really written. Ayollar tarixi deyarli yozilmagan. Tarix aslida erkaklar tarixi. Bu musulmonlarning muammosi emas. Hindistonga xos muammo ham emas, balki global voqelik. Tarix yoza boshlaganimizdan beri unda erkaklar hikoyalari aks etadi. Ayollarni doim unutganmiz. Ular u qadar muhim hisoblanmagan. Men na maktabda paytim va Navoiyga yetarkanman, Temuriy ayollar haqida eshitmaganman. Qudratli podshohlar haqida gapirilgan, ammo ayollar hech tilga olinmagan. Bu qudratli podshohlar ayollar sharafiga bunyod etgan binolar esa hamon qad rostlab turibdi. Agrada muhabbat ramzi Toj Mahal. Timuriylar boshkenti bo'lgan Samarqandda esa Bibi xonim madrasasi. Ammo bugun madrasa hovlisida kezayotgan avlod o'z ajdodlari haqida qanchalar biladi? Bilmayman. Ko'pini bilmayman, chunki bizning paytimizda bu chuqur o'rgatilmagan. Bilganim shu Bibi xonim. Masalan, ularni bilish, o'rganish nimasi bilan bo'lsin? Ayol boshi bilan shuncha bir tarix iz qoldirgan. Shu darajaga yetish uchun ham qancha mehnat, qancha ilm talab etiladi, misol. Endi ko'proq bilishni istardingiz? Albatta. O'zimiz shu yerda yashab, shu yurtda yashaganimizdan keyin albatta bu tarixiy obidalarimiz, ularni tarixi haqida albatta biz to'liq ma'lumotga ega bo'lishimiz kerak, bilishimiz kerak. Ularni misol uchun to'g'risi kiyimlari qanaqa kiyim kiyganliklari yoki qanaqa ishlar qilgani shular haqida bilish xohlardim. Umuman yaxshi to'liq ma'lumotga ega bo'lishni istardim. Bugunchi. Bugun bormi Gulbadan begim, Xonzoda begim va Eson Davlat begim kabi davlatlar tarixini bitishga qodir ayollar. Londonda men o'zbekistonlik jamoatchi faol Aziza Umarova bilan suhbatlashdim. Jamiyat ma'rifatli bo'lsa, inson fazilatlari qadrlansa, davlat o'zining odamlarini o'sishga qanaqadir ko'mak bersa, inson kapitali shakllantirilgandan keyin, ta'limimizning sifati oshgandan keyin, aynan shu ulkalarda ayol yuqori rahbarlik lavozimlariga ega bo'la oladi. Timuriy, Boburiy malikalarga o'xshagan ayollarga bugungi jamiyatlarda zarurat bormi? Zarurat bor. Va zarurat juda ham katta. Nazarimda uddiburon va ilg'or xotin-qizlarimizning soni talaygina. Lekin ular iqtidoridan davlatimiz unumli foydalanyapti. Mana asrlar o'tgan sari ayollarimiz orasida siyosiy, ijtimoiy, ma'rifiy faollik susaygani kuzatiladi. Buning ortida qanday sabablar bor deb o'ylaysiz? Jamiyatimizda imkoniyat yo'q, chunki hech qanday ishonch ham yo'q ayollarga. Agar ayollarga imkoniyat berilsa, u albatta juda ham ajoyib rahbar bo'la oladi. Mana bugun siyosiy faol, siyosiy uyg'oq ayollar soni kamligi haqida gapiryapmiz. Bugun nima yetishmayapti? Men o'zimni misolimda aytadigan bo'lsam, bu juda ham qiyin. Ayol bo'lish oson emas. Chunki hali jamiyatimiz tayyor emas. Jamiyatimiz hali ayollarni qabul qila olmayapti. Muqaddas ayol sifatida,
ona sifatida albatta qabul qiladi. Lekin ayol rahbar, ayol deputat, ayol hokim, ayol vazir. Bu hozirgi vaziyatda menimcha fantastika. Tarixda izini qoldira olgan deyarli har bir sarkardaning, mutafakkir yoki olimning ortida bir mehribon ayol turadi desak, xato bo'lmas. U buvidir, onadir, farzanddir va yo yordir. O'z boburi, Alisheri va yo Timuri dardida yongan ayol. Una faqat o'tmishning, balki bugunning ham qahramoni. Oramizdagi ison davlat begimlar, xonzodalar va gulbadanlarni kashf qilish, ularni ardoqlash vaqti esa nafaqat yetgan, o'tib ham borayotgandek. Gulbadan begim, olamga mashhur shoh Zahiriddin Muhammad Bobur shohning 3-chi qizi va tarixda Humoyun noma nomli mashhur asari bilan nom qoldirgan Temuriy malikalardan biridir. Gulbadan begim Kobulda tug'ilgan. Otasining ijodkorlik qobiliyatini, ayniqsa nasr yozish qobiliyatini o'ziga meros qilib oldi. Gulbadan begim dastlab Bobur Mirzoni saroyida, keyinchalik og'asi Humoyun Mirzo saroyida va Humoyun Mirzo vafotidan so'ng jiyani Akbar shohning saroyida istiqomat qildi. Va Humoyun noma nomli tarixiy bir asarini yozib qoldiradi. Bu asarni Boburnomani ingliz tiliga tarjima qilgan mashhur ingliz olimasi Beveridge xonim, Anetta Beveridge xonim ingliz tiliga o'girgan va dunyo adab, umuman dunyo tarixida, madaniyati tarixida bu asar juda katta o'rin tutishini haqli ravishda e'tirof etgan. Va yana eng muhim jihati Bobur vaqoi nomi bilan atagan Boburnomada ba'zi voqealarni tafsilotiga u qadar chuqur berilmay ketgan o'rinlari bo'lsa, Humoyun nomada Gulbadan begim ana o'sha Bobur Mirzo chuqur to'xtalmay o'tgan voqealarni ham bor tafsiloti bilan bayon qilganligi bilan bu asar alohida ajralib turadi. Ingliz yozuvchisi nafaqat Angliyada, Hindistonda ham o'zini yozganlari bilan mashhur bo'lgan adiba Rumer Godenning Gulbadan nomli asari bitilgan. Rumer Godenning Gulbadan asari tarixiy biografik mavzudagi asar bo'lib, mazkur asar o'zini tarixiy faktlarga asoslanganligi va nafaqat tarixiy ma'lumotlar bilangina cheklanib qolgan muallif, mana shu tarixiy ma'lumotlarni badiylashtirgan holatda chiroyli talqinlar bilan beradiki, bu narsa asarni badiiy qimmatini juda ham oshiradi. Birgina Gulbadan begimning ismi borasida adiba Rumer Goden shunday bir fikrlarni aytadi. Gul turkiy dunyoda atirgul ma'nosini ifodalaydi. Hozirgi zamonaviy turk tilida ham gul atirgulni anglatadi va afg'on atirguli, Iron atirguli qanchalar go'zal bo'ladigan bo'lsa, Gulbadan begimning ismi ham, jismi ham ana shunday go'zal ekanligini go'zal tashbihlar bilan tushuntirib beradi. Va Gulbadan begim Bobur Mirzo saroyida onasi Mohim begim tarbiyasida juda ham zaki, oqila qiz bo'lib voyaga yetadi. Nihoyatda chiroyli tarbiya ko'radi. Va meni e'tiborimni tortgan jihati, mana shu asarda adiba Rumer Goden ham bu narsaga e'tibor beribdi. Boburiylar saroyida ayollarni nafaqat ma'naviy tarbiyasi, ularning jismoniy tarbiyasiga ham alohida e'tibor qaratilganligini tilga olib o'tibdi. Masalan, Bobur Mirzo Hindistonni ishg'ol qilgandan so'ng, Hindistonda o'zini saltanatini barpo etganidan so'ng, Kobulda harami qolgan bo'ladi, ayollarni Hindistonga chorlaydi. Ana o'sha paytda Hindistonga ketish chog'ida daryolardan oshib o'tishga to'g'ri keladi. Shunday paytda boshqa askarlar va boshqa xizmatchilar qatorida Mohim begimdek malika ham suzib o'tishini yozgan. Qarang, daryodan suzib o'tishin. O'sha paytda, deyapti adiba,
boshqa boburiy malikalar singari Mohim begim ham suzishdan juda yaxshi xabardor bo'lgan deyapti. Chavgon o'yinini o'ynata olishi, qilichbozlikda ham mohir ekanligi va hattoki bu asarda ot minishi va mohir chavandoz ekanliklarini ko'rsatadi va Rumer Godenni bir joyda badiylashtirgan holatda ko'rsatib o'tadi. Ma'lumki, Kobul shamollari bilan mashhur edi. Kobulda jajji bolachalar varrak uchirishardi. Kichkin o'sha bahor chog'ida, shamol vaqtida varrak uchirishardi. Jajji Gulbadan begimga ham otasi Bobur Mirzo, garchi varrak uchirish o'g'il bolalarni o'yini bo'lsa ham, ruxsat beradi qiziga varrak uchirishda ehtimol deydi badiylashtirib. Jajji Gulbadan ham ana o'sha chiroyli varraklarni uchirayotgan chog'ida xayolga tolgandir. Chiroyli bir o'ylarni boshidan kechirgandir degan badiiy lavhalarni uchratamiz. Bu asarni faqat tarixiy faktlargagina tayanib qolingan biografik asar sifatida emas, badiiylashtirgan holatda ko'rsatib bergan voqealarni, tarixiy voqealarni ham, Gulbadan begimning qalb kechinmalarini, otasi Bobur Mirzo haqidagi o'ylarini, og'alari Humoyun Mirzo haqidagi, Kamron Mirzo haqidagi o'ylarini chiroyli tarzda ko'rsatib bergan asar hisoblanadi. Va eng qizig'i, Boburiy malikalar e'tiborimni tortgan jihati turkiy tilni, forsiy tilni, arabiy tilni va hattoki kitobni oxirida jon berayotganda Gulbadan begim Hamida begimni quloqiga jiyu deb shivirlaydi, hind tilida shivirlaydi. Demak, hindiy tilni ham puxta o'zlashtirishga muvaffaq bo'lgan. Bu Boburiy malikalarni asl zodaligi va yaxshi tarbiya, ta'lim ko'rganligini dalolatidir. 1526 yilda Bobur Rajputlar bilan bo'lgan jangda Rano Sangoni tormor qilib, uni qalasini qo'lga kiritadi va ma'lumki, o'sha yerdagi ayollar, haramdagi ayollarni ham o'zini mulki sifatida, qo'lga kiritgan mulki sifatida o'zini haramidagi ayollarga hind kanizlarini, har bir ayolga hind kanizlarini inom etadi. Va endi qarang, Boburiy malikalar musulmon ayollari bo'lganligi uchun asosan yuz va qo'llari ochiq bo'lgan, boshqa qismlari chiroyli liboslar bilan yopiq turgan. Ularda mana shunday ta'riflayapti Rumer Godin, Boburiy malikalar beli va sochlari ochiq turadigan, burnilariga buloqi osilgan, turli xil oyoqlariga turli xil tangalar, turli xil taqinchoqlar osilib turgan hind raqqosalariga qiziqsinib qarashardi. Ular uchun bunday ayollar juda ham qiziq edi. Va ayni chog'da qarang, yozuvchi har taraflama talqin qilib hammani nuqtai nazarini berishga intilishi bilan ham qimmatlida asar va o'sha Hindistonni issiq iqlimiga moslashgan hind kanizlarini sovuqda sal qiynalganligi va til bilmaganligi va o'zini vatanini, quyoshli vatanini sog'inib shunday chiroyli ko'zlari mayus tortib qolishlarigacha tasvirlaganki, bu narsa bir tomonlama emas, mana asarni hamma tomonlama qimmatini oshirgan. Boburiylar davridagi ayollarga munosabat juda yuksak bo'lgan. Hurmat, ehtirom, yuksak hurmat, ehtirom ko'rsatilgan. Har bir shoh Bobur Mirzodan tortib, Bobur Mirzodan so'ng taxtga chiqqan Humoyun Mirzo ham, Akbar Mirzo ham, Jahongir nomi bilan chiqqan Shahzoda Salim ham hammasini davrida ayollarga bo'lgan ehtirom, e'tibor yuksak darajada bo'lgan va Rumer Godin yana bir voqeaga e'tibor qaratdi. Ya'ni butun dunyoga, Yevropaga Bobur Mirzoni ayol zotiga ehtirom ko'rsatuvchi hukmdor sifatida ko'rsatadigan bir nuqtaga e'tibor qaratgan, ya'ni o'sha Mohim begim boshchiligida kelayotgan haram ahlini kutib olish uchun, Mohim begimni kutib olish uchun Bobur Mirzo yo'l bosib o'zi qarshisidan chiqib kutib oladi va otiga otidan jilovidan tutib yonida yuradi. Mana shuni o'zi, mana shu voqeani o'qigan yevropaliklar Bobur Mirzoni ayol zotiga ehtirom ko'rsatuvchi mard erkak, haqiqiy yuksak tarbiya ko'rgan erkak sifatida tan berishadi. Mana shu voqealarni ham
chiroyli tarzda ko'rsatib bergan Rumer Goden va Gulbadan begimni o'sha kichkina qizaloqlik chog'idan tortib o'y-xayollari, ya'ni qaysi tarixiy voqea sodir bo'lganda Gulbadan begimni unga munosabati qanday bo'lganligini, hattoki balki shunday bo'lgandir degan talqinlari, taxminlari bilan beradiki, bu ham ingliz adibasini Sharq malikasini qanchalik hayotini chuqur bilishini ko'rsatadi. Bu asarni Rumer Goden Gulbadan begimning Humoyunnoma asaridagi faktlar asosida yozgan. Tarixchilar Humoyunnoma asarini Bobur Mirzoning Boburnoma asarining davomi sifatida qabul qiladilar va bunga haqlidirlar. Boisi Bobur Mirzo masalan shoh bo'lgan, doimiy muttasil janglarda saltanat ishlari bilan band bo'lgan va qo'li qachon bo'shagan chog'lardagina vaqoyini bitgan va ba'zi voqealar ustida masalan to'liq tafsilotlari bilan bayon qilmay o'tgan bo'lishi mumkin. Lekin jajji Gulbadan begim bu voqealarga o'zi guvoh bo'lgan yoki yaqin nimalaridan saroydagi yaqin qarindosh amaldorlardan to'liq tafsilotini eshitgan bo'lganligi uchun Humoyunnomada ana o'sha voqealarni ham to'liq tafsilotlari bilan bayon qilishga erishgan. Gulbadan begim haqidagi ushbu asar to'rtta qismga bo'linadi. Demak, bu noyob tarixiy asarni Bobur shoh, birinchi qismi Bobur shoh davri, ikkinchi qismi Bobur shoh deb ataladi, uchinchi qismi Humoyun Mirzo davri va to'rtinchi qismi Akbar shoh davriga bo'linadi. Va har bitta qismni, birinchisi demak, o'sha Hazrati Boburni Temuriylar saltanatining merosxo'ri sifatida Samarqanddagi, Andijondagi va Mavronnahrdagi qilgan ishlari va Kobulda davlat tuzib, Kobuldagi davlatdan Hindistonga qarab yurishini o'z ichiga olgan birinchi qismi va ikkinchi qismi Bobur shohning alohida fazilatlari, uning ijodkor sifatidagi Vaqoi nomli mashhur tarixiy asarini yozgani va ota sifatidagi Bobur shohni ko'rsatishga harakat qiladi va uchinchi qismida demak Humoyun Mirzo, Bobur Mirzo saltanatining munosib davomchisi bo'lgan Humoyun Mirzo haqida va Humoyun Mirzoni Gulbadan begim og'am hazratlari deb e'zozlaydi. Og'asi Humoyun Mirzoga ehtiromi, hurmati, muhabbati juda yuksak bo'ladi, chunki ular bir onani tarbiyasini olishgan bo'ladi. Humoyun Mirzoni masalan Mohim begim o'zi tug'ib tarbiya qilgan va Gulbadan begimni ham bu aqlli ayol, oqli ayol tarbiya qilganligi boismi yoki bir o'zi shunday mehribon bir nima deydi, ichki olami shu qadar go'zal ayol bo'lganligi uchunmi o'zini og'alarini juda bir yaxshi ko'rgan, ularga hurmat bilan muomalada bo'lgan va to'rtinchi qismi Akbar shoh davriga bag'ishlangan. Akbar shoh ma'lumki Humoyun Mirzodan keyin taxtga chiqqan, garchi bobosi singari juda barvaqt taxtga chiqqan bo'lsa ham lekin davlat boshqaruvidagi qilgan buyuk ishlari, saltanatni birlashtirishdagi ko'rsatgan jasoratlari va ma'naviy tomondan yoki bo'lmasa bir ilm madaniyatni rivojlantirish uchun hattoki diniy bag'rikenglik qilib diniy bag'rikenglik bilan davlatni boshqarganligi natijasida Akbar shoh davrida ayniqsa juda bir gullab yashnadi. Mana shularni hammasini demak Humoyunnoma asarida Gulbadan begim qanday ta'riflagan bo'lsa, bu asarda Rumer Goden Gulbadan nomli asarida juda chiroyli tilda, ajoyib uslubda, ilmiy ommabop uslubda kitobxonlarga bayon qiladi. Va o'qigan kitobxon bu asarni ingliz adibasi emas, sharq adabiyoti, sharq tarixidan, madaniyatidan yaxshi xabardor bo'lgan sharq kishisi yozgandek taassurot bilan o'qiydi.